Assalomu alaykum, qizlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Namuncha bu qiz моющий средство yaxshi ko'radi deb o'ylayapsizlarmi? Rostdan ham shunaqa kapsulalar, gellarni rosa yaxshi ko'raman. Uyimda zapas bo'lib turgani manga zarar qilmaydi. Bundan tashqari, mani sevimli Korzinka Go'yimda shular har doim скидка da bo'ladi. Tanlab tanlab o'zimga keragini olib olaman. Masalan, mana bu yonimizdagi magazinda narxi qimmatroq ekan. Korzinka Go'da ham arzon, ham ko'pincha скидка da bo'ladi. Bu kattasi, mana, olib oldim. Bu safar faqat моющее средство oldim, o'zimni xursand qilib. Agar sizlar ham hech ham zakaz qilib ko'rmagan bo'lsanglar, pastda sizlarga ссылка qoldiraman. Birinchi uchta zakazinglar uchun 30 mingdan скидка lar bor и 250 mingdan oshgan tovaringlarni tekin yetkazib berishadi. Aytgan vaqtinglarga, aytgan etajinglarga beminnat olib chiqib berishadi. O'shaning uchun ham bu servisni yaxshi ko'raman. Sizlarga ham ilindim, sizlar ham bitta kirib aylanib chiqinglar. Aytdimu, har doim скидка bo'ladi har xil tovarlarga. Sizlar ham bitta ko'rib chiqinglar.